Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 23 oktyabr 2025 yil, Ellikqal'a tumani, Bo'ston qo'y bozoridamiz. Bugungi narxlarni do'stlar, birgalikda ko'rib chiqamiz. Kanalga yangi obuna bo'lamiz, bir layk bosib qo'yishni unutmaymiz. Bo'lmasa 200 bor ekan. Necha bo'layotir bu? Assalomu alaykum. 5 so'm. 5 so'm so'raldimi? Nechaga? Yana bak. Sirkoshka. Surxushqa. 4 4 yaramay so'rasalar beraman, bo'lmasa qaytaraman. Uyda olamlar bo'lmasa? Nomerini aytib bering. Nomer 99 99 197 197 52 24. 52 24. Adres Duman qala. Duman qalaniki ekan. 4,5 bo'lsa ketami? Ova. Ha, to'rtga chiqib turibdilar. Agar uyga qaytsa, xabarlashasizlar yana. Surkoshka чистый. Surxushqa. Javob. Ana aksiyada nima bor bugun? Assalomu alaykum. Hech narsamiz qolmadi. Qolmadimi? Endi So'ngra gaplayapmiz yana. Buna 5 million 100 ga so'ralib turibdi axir. Buna 5,5 ga so'ralib turibdi. 5,5 Mayda chiqmay turibdi, berilmay turibdi. Buna ikki tish qo'zi urishtirib ko'rib olaversin. Urishtirib ko'rib olaversinmi buni? 80-82 kilo go'sht nesi bor, живой весda turibdi. Bundan ham ko'ring mana. Bu qo'zi hali tish buzmagan mana, barra qo'zi. Aprelski qo'zi mana erta tug'ilgan. Qo'zi hali tish buzmagan. Shunda buncha bo'lsa 5 ketadi. million 100 ga so'ralib turibdi. 5 million 400 bo'lsa beramiz axir sizning подписчик. 5 million 400 bo'lsa yana ketadi. Echkilarimiz bor, arzon kelishib beramiz. Ulanchadan echkilar. Kelishib beramiz. Mana. Nechadan bular? 1,5dan deyapmiz, ishimiz. 1,5 18 kilo kichkina, 15 kilo go'shti bor. 15 kilo kichkinasimi? Ova. 1,5dan. 1,5mi? Ova. Sizning подписчик lar uchun. Qani, buni so'yib berish, dastlabki So'yib berish, доставка полный Qoraqalpoq bo'yicha uygacha доставка etib beramiz. Uygacha доставка, so'yib berish, hamma xizmati bor. Hammasi bor. Sizning atdan kelsa bo'ldi, like подписка bosib kelsa bo'ldi. Telefon nomer 88 dan 355 88 33. Mana qo'chqorni ko'rsin mana, 45 kilo qo'chqor. Mana urshadonda deyapsizda? Ova. Urshadon ekan bu yana. Urshadon tilfata berasizlar. Uyda barra qo'zi bor mana. Mana bu Yana bir marta ko'rsatamiz. Chiroyli narsa. Berra qo'zim bu. Ova, Qo'chqorimiz. qo'zi. Bu yilgina. Bemalol tilib beraversin ava. Qoraqalpoq qo'llab доставка bor. Полный uygacha доставка bor. Uygacha so'yib berish, hammasi bor-ku. Hammasi so'yib berish, доставка hammasi bor. Telefon nomerini aytib qo'yib, telefonlashaverasizlar. Sizning atdan kelsa bo'ldi, qaytib beramiz yana. Ha, rahmatjon aka kelsa qaytamiz-ku. Like подписка bosib kelgan bo'lib kerak. Yine, obunachilar. Like подписка bosib kelasizlar. Necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 5 so'raldimi? 4ta so'raldi. Bizde de kum yolup duralım da. 5 ayda turib 4 so'raldi. Necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 4 so'raldimi? Men ortalık. Necha bo'layotir bu? 4 deb turibman. So'raldimi? So'rab turibdi, bu ham 3 million. 3 million so'raldi. Necha bo'layotir bu? Assalomu alaykum. Bo'lmayapti. Bo'lmay turibmi? Ava. Necha? Bo'ldiratan bo'lsa bo'ldirveringda. Qani necha bahasi necha so'radinglar? 3ga 3 3 oy turibmiz, 3ni bermay turibdilar g'o. Ha, 3 aytsa 3 oy bo'lmaydi-ku, qaytadi axir buncha. O 2ga so'rab turib 1 million so'm ham qaytib bo'laman. Ha, 1 million. 3 oy 2 million so'rab turaman. 2 millionga so'rab turibdi, bo'lmay turibdi shu. Necha so'mdan bo'lar? Assalomu alaykum. Necha so'mmi? Bu 3,5. 3,5 buning? 4. 4, 3,5. Necha so'raldi bu? 34 ga. 34. Qani nechadan bo'ldi bular ichida? Necha necha edi? Ana aqni 2 million 600 ga berdim ben. 2600 ga yetdimi shu? O 982 dan oldik. Mirzakangdan oldik. Mana kichkinalar 1 700 dan yotqanlar beray. 1 700 dan. Ha, doim bor. Telefon nomerini ayting. 97 dan 766 26 38. 4 qo'yni berdim ko'rsatib. Qani to'rtchisi? Nechaga ketdi u? 7 million 100 bo'ldi to'rtovi. 7 million 100 mi? To'rtisi. Yana shu to'rtisi 7 million 100 ming so'm bo'libdi. Obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.